Ассаламу алейкум. Саламат болин тележурналы яна эфирде. Prostata bezi kasalliklari prostata bezida paydo bo'ladigan muammolar tufayli kelib chiqadi. Kasallik sekin rivojlanganligi uchun ko'pincha bemorlar prostata bezidagi o'zgarishdan bexabar bo'lishadi. Kasallikning ilk belgilariga esa beparvo qarashadi. Bizning hozirgi lavhamiz mana shu kasallikka bag'ishlanadi. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotlariga qaraganda, hozirgi kunda dunyo bo'yicha 70-90% erkaklar aynan prostata bezi kasalligidan aziyat chekishadi. Mazkur kasallik asosan 50 yoshdan oshgan erkaklarda uchraydi. Uning asosiy kelib chiqish sabablari esa quyidagilar: surunkali qabziyat, kam harakatli turmush tarzi, betartib ovqatlanish va boshqalar. O'tkir yallig'lanish holatlari bu endi og'ir. Bu albatta u kasalxonaga tushish kerak, yuqori temperatura, og'riq bilan boshlanadi. Mana shunga ahamiyat berish kerakki, ko'pgina holatlarda shunday holatni o'tkazib yuboramiz. Sovuq suvlarda cho'milgan holatda ko'pincha tez-tez peshobga borishimga to'g'ri kelyapti, kechasi uxlolmayapman, yoki issig'im chiqib ketdi, qattiq og'riq boshlanishi holatlari bu o'sha prostata bezini o'tkir yallig'lanish holat boshlang'ich belgilari desak to'g'ri bo'ladi. Prostata bezining yallig'lanishi alomatlari o'tkir shamollash kasallik alomatlari singari bo'lishi mumkin. Bunda tana harorati 38-39 darajagacha ko'tariladi. Bizga androloglar qabuliga ko'pincha surunkali prostatit bo'yicha murojaat qiladilar. Sovuqni sezsa yoki bir noxush holat bo'ladigan bo'lsa, bir achchiqni birorta achchiq yoki bir spirtli ichimlikni ichadigan bo'lsa, o'zini noxushlikni o'sha tos qismida og'riqni yoki diskomfort holatini, o'ziga yoqimsiz holatni his qilishi mumkin. Bu har doim ham albatta u yerda bakterial yallig'lanish, ya'ni u yerda mikroblarni borligini tasdiqlab bermaydi. Agar bemor vaqtida shifokorga murojaat etmasa, keyinchalik bezda yiring paydo bo'lishi mumkin. Kasallikning surunkali holati yillar mobaynida erkak tanasida yashirin kechib, o'zini sezdirmaydi. Lekin uning oqibatida sistit, pielonefrit, vezikulit va boshqa kasalliklar rivojlanishi mumkin. Yuqori texnologiyali ultratovush tekshiruv uskunalarini borligi biz hatto uni nafaqat endi bezni o'zini holatini ichidagi absinuslarini ko'rish, bu maxsus datchiklar yordamida, balki u yerdagi qon aylanish holatlari, bugungi kunda uni elastografiya deymiz, ya'ni o'sha uni qattiqligi, undagi bo'layotgan salbiy o'zgarishlar yoki noxush o'zgarishlar o'sha oldini olish imkoniyatini beradi va aniq diagnoz qo'yish imkoniyatini beradi. Shu bilan birgalikda laboratoriya tekshiruvlar bugungi kunda mana prostata bezi bilan surunkali yallig'lanishi bor insonlarda o'sha prostata sokini tekshirishi, uni maxsus mana bugun o'sha mikroskoplar ham, hatto fluoressent mikroskoplar unda bor bo'lgan mikroorganizmlarni aniqlash imkoniyatini beradi. Bugungi kunda biz o'sha prostata bezini o'zgarishlarga ta'sir ko'rsatish imkoniyatiga egamiz. Agar o'sha yerdagi absinuslarda urug'ni dimlanib qolishi, suyuqligini dimlanish holatlari bo'ladigan bo'lsa, uni transuretral drenaj qilish imkoniyatiga egamiz. Ularga bugungi kunda yuqori bir necha xil spektrdagi yuqori lazer texnologiyalari bilan dori shimdirish imkoniyatlariga egamiz. Elektrostimulyatsiya bugungi kunda prostata bezini davolashda nihoyatda katta ahamiyatga ega, chunki uni o'zini muskul to'qimalari bor, u yerdagi yallig'lanish jarayonini tugatgandan keyin u yerdagi uni endi funksional holatini tiklashda, albatta unda qon aylanishi, o'sha nerv ta'minotini ta'minlashda o'sha elektrostimulyatsiya lazer davolashlari nihoyatda katta ahamiyatga ega. Bugungi kunda ginekologlarning oldida turgan eng katta muammolardan biri bu ayollardagi bepushtlikdir. Lekin buni ham yechimi yo'q emas. Bu kabi muammolar hozirda zamonaviy davo muolajalari yordamida bartaraf qilinmoqda. Hozir shu haqida. Ayollar bepushtligi bu sog'lom va voyaga yetgan ayol bir yil davomida homilador bo'la olmasligidir. Shunaqa holatlar bo'ladiki, 8%da hech qanaqa sababsiz bepushtlik bo'lishi mumkin. Bu ham hali mana ilm-fan uchun o'rganish kerak bo'lgan muammodir.
Endi qolgan holatlarda qachon bepushtlik bo'ladi? Ayollarda gormonal o'zgarish bo'lsa, birinchi o'rinda hayz sikli buzilsa, o'shancha biz doim aytamiz. Qiz tug'ilgan oilalarda onalarga aytaman men doim 12, 13, 14, 15 yoshgacha qizingizning hayzi muntazam, normal kelmasa, darhol ginekologga murojaat qilinglar. Chunki o'sha turmushga chiqqandan keyin nega homilador bo'lmayapti deganda biz sababini tekshirganimizda o'sha 12, 13, 14 yoshga ham kelib taqaladi. Va holanki bu paytda bizani ko'p o'zbek oilalarimiz qizlarini uyalganidan yoki atrofdagilar nima deydi degan mulohaza qilib shifokorga olib bormaslikka harakat qilishadi. Bu noto'g'ri. Yana qaysi sabablar tufayli bepush bo'lishi mumkin ayollarda? Bu bachadon naylarining o'tkazmovchiligi. Bundan tashqari yana uchinchi sababimiz bor. Bu bachadonning o'zi. Bachadonning o'zida o'simta bo'lishi mumkin. Kichkina-kichkina mioma tugunchalari, ya'ni muskul qavatida tugunchalar bo'lishi mumkin. Tugunchalar agar muskul qavatda o'zida joylashsa, kichkina bo'lsa, ular bezarar bo'lishi mumkin. Agar ular 2 sm'dan katta va bachadonning ichiga, demak, sohasiga qarab o'ssa, homilador bo'lishga to'sqinlik qiladi. Yana sabab nima? Agarda endometrioz degan kasallik bor. Ginekologiyadagi eng qiyin davolanadigan kasallik hisoblanadi. Bu albatta tug'ma holat, lekin bu kasallik bor. Bu to'g'risida aytib o'tishimiz kerak. Bunday holatlarda ham bepushtlik kasalligi paydo bo'lishi mumkin. Kasallikka aniq tashxis qo'yish uchun maxsus diagnostika tekshiruvlaridan o'tish lozim. Bular gormonal fon o'zgarishiga tahlil topshirish, ultratovush tekshiruvlari va endokrinolog ko'rigi. Bundan tashqari bachadon naylari o'tkazuvchanligi va shilliq qavati tekshiriladi. Noto'g'ri ovqatlanish, kam harakatlik tufayli ortiqcha vazn paydo bo'ladi. Bu ortiqcha vazn ham homilador bo'lishga ayollarga qarshilik ko'rsatadi. Bu narsani biz mana ko'pincha qizlarimiz mana diagnozim yeting, tashxisim yeting deganda, sizning tashxisingiz tuxumdon polikistozi, ya'ni kista emas, balki juda ko'p kistachalar paydo bo'ladi. Uni operatsiya qilib olib tashlab bo'lmaydi. Uni faqat modda almashinuvini o'zgartirib, ovqatlanish tartibini, jismoniy tarbiyani o'zgartirgan holatda biz bu kasallikni davolashimiz kerak. Albatta, dori-darmon ham bunga qo'shiladi. Kasallikdan qutulish uchun ayol maxsus davo choralarini olishi kerak. Hozirda bepushtlikni davolashda bir qator zamonaviy usullar shifokorlar tomonidan qo'llanilib kelinmoqda. Hozirda bepushtlikni davolashi yangi texnologiyalari kelib chiqqan. Ayniqsa uzoq muddat davomida bepusht oilalarga yordam sifatida davlatimizda ruxsat berilgan usullardan biri bu yangi texnologiyalarni kirgizildi. Bunda eko usuli yoki sun'iy urug'lantirish usuli, bular hammasi o'sha bepusht juftliklarga yordam sifatida juda katta imkoniyatlar yaratib beryapti. Lekin bu ham albatta homilador bo'lamayotgan ayollarimiz uchun birinchi etapda yordam sifatida ko'rsatiladi. Boya aytib o'tganimdek, bachadon naylarida patologiya bo'lib, bachadon naylari o'tkazuvchanligi buzilgan bo'lsa, bu ayollarimizga ekstrakorporal urug'lantirish, ya'ni eko usulini tavsiya etamiz. Endi bunda ham butun dunyo bo'yicha 100% homilador bo'la olmaydi odamlar. Shuni ayollarimiz bilishi kerak. Kimdadir baribir homiladorlik bo'lmaydi. Bu usullarda ham. O'shancha bu usulni qayta-qayta qilinadi to homilador bo'lgunicha. Boya aytib o'tilgan sun'iy inseminatsiya usuli ham 6 martagacha qilinadi. Agar u bo'lmagan taqdirda foydasi bo'lsa, keyin eko usuliga o'tiladi. Eko usuli ham bir necha marta qaytalanadi. Hech kim bir martadan darhol homilador bo'lmaydi. Bo'ladi. Masalan, 10 ta odamdan bitta odamda bo'lishi mumkin. 10-12% bo'lishi mumkin. Bepushtlikdan aziyat chekayotgan oilalarga hozirda eko, ya'ni sun'iy urug'lantirish usuli tavsiya qilinmoqda. Bu usul haqida barchamiz eshitganmiz, ammo hammamiz ham u haqida to'liq tasavvur va ma'lumotga ega emasmiz. Hozirgi lavhamizda mazkur soha mutaxassislari sun'iy urug'lantirish haqida ma'lumot beradilar.
Sun'iy urug'lantirish o'ta jiddiy muolaja bo'lib, natijasi ijobiy bo'lishi uchun undan oldin ayol va erkak organizmi to'liq tekshiruvdan o'tkaziladi. Bu kabi muolajalar tibbiy muammosi bo'lgan oilalar uchun qo'llaniladi. Shuningdek, bepushtlikning sababi aniqlanmagan juftliklar uchun ham tavsiya qilinadi. Bunda qanday olib boriladi? Bu mikroteza yoki o'sha aspiratsion biopsiya holatlari biz hatto o'sha erkaklar jinsiy a'zosida bir dona bo'lsa ham urug'likni oladigan bo'lsak, biz mana maxsus mikromanipulyatsion texnologiyalar yordamida yagona ayol hujayrasi, ya'ni o'sha tuxum hujayrasi bilan uchrashtirishimiz, nafaqat uchrashtirishimiz, balki uni hujayralar jarrohligi desak ham bo'ladi. Bugungi kunda ICSI nomi bilan ma'lum. Bu o'shani sitoplazmasiga bir dona urug'likni joylash imkoniyatini beradi. Bu onasini xuddi qornidek sharoitni yaratib beradi va bunda o'sha planshet inkubatorlarda uni bir necha kun ushlab turishimiz va uni o'sha yerdagi embrionni rivojlanishiga ahamiyat berishimiz, embrionni sifatiga qarab turib endi onasini o'sha bachadoniga joylash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Davolash usuli bemorning klinik holati va muammosiga ko'ra belgilanadi. Eng yaxshi va eng muqobil davolash usuli kasallik tarixi, tahlil natijalari, ijtimoiy va klinik mezonlar va davolovchi shifokor suhbati asosida hammasi o'rganib chiqilib, keyin tanlanadi. Embrionlarning rivojlanish holati, mana biz bugun boshida biz 2 kun, 3-chi kunda bachadonga o'tkazadigan bo'lsak, mana bugungi kunda biz hatto 5-6 kunlik blastotsista holatida ham ona bachadoniga joylash imkoniyatiga ega bo'lamiz. U embrionlarni ham ona qornida ikkiga bo'linishi va egizaklarni vujudga kelishi ko'p kuzatiladi. Shu bilan birgalikda bugungi kundagi erkaklar bepushtligida ishlatiladigan texnologiyalar, bu mikroteza uslubi, hatto mana urug'likni punksion biopsiyada ola olmagan, boshqa yo'llarda ola olmagan holatlarda ham ularni o'sha tanlab olish, urug' ishlab chiqaruvchi a'zolarini ichidan topib olish imkoniyatini beradi. Farzand ko'rish istagida bo'lgan juftliklarda homiladorlik kechishiga va umuman onaning hayotiga tahdid soladigan sog'liq bilan bog'liq muammolari bo'lmasligi kerak. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, bugun ayrim saraton kasalliklarining ko'pligi va bunda ishlatiladigan radio davolash uslublari, radioaktiv davolash uslublari, kimoterapiya uslublari bu erkaklar va ayollar urug'ligiga, nasliga o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatishi hammaga ma'lum va bunday holatlarda mana erkaklarda xuddi shunday jarrohlik amaliyoti bo'ladimi yoki onkologiya masalalari bo'yicha shunday davolash, kimyo davolash uslublari olib boriladimi? Biz ularni urug'ligini kriokonservatsiyani saqlab qolish imkoniyatiga egamiz. Bunday bemorlarga to ular sog'lom bo'lib olguncha, bu inson endi o'zini o'sha farzand ko'rish holatiga yetib borgandagina va shu bilan birgalikda unga endi batamom sog'aygandangina shu urug'liklardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Sog'lom turmush tarziga rioya qilmaslik nafaqat sog'lig'imizga, balki hayot tarzimizga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Mutaxassislarning ta'kidlashlaricha, zararli odatlarning oqibatlaridan ayollarga qaraganda ko'proq erkaklar aziyat chekishar ekan. Bunday hayot tarzi orqali kelib chiqadigan muammolar haqida keyingi lavhamiz orqali bilib olishingiz mumkin. Zararli odatlar deganda biz alkogol ichimliklarni me'yoridan oshirib, mutassil iste'mol qilish, tamaki chekish, giyohvandlik kabilarni tushunishga o'rganib qolganmiz. Aslida zararli odatlar tushunchasi birmuncha keng bo'lib, o'z doirasiga ovqatlanish tartibiga rioya qilmaslik, organizm ehtiyojiga qaraganda ko'proq ovqat yeyishga o'rganib qolish, dangasalik va axloqsizlik kabi odatlarni ham o'z ichiga oladi. Bu esa sog'liq uchun bir qancha salbiy ta'sirlarini o'tkazadi. Alkogol butun tanamizga zarar yetkazadi. Birinchi navbatda jigarga, ikkinchi navbatga bizning jinsiy hayotimizga. Birinchi navbatda chakish bizning urug'larimizga ta'sir qiladi. Bizning
spermatozoidlar ishlab chiqarishiga ta'sir qiladi. Uydagilarga zarar yetkazadi. Atrofdagilar o'z xohlamagan holatida zararlanishadi. Bunda asosiy zarar albatta farzandlarga yetadi. Mutaxassislarning ta'kidlashlaricha, giyohvand vositalar turiga kiritilgan psixotropik ta'sirga ega bo'lgan dorilar ham organizm uchun zararli hisoblanib, bepushtlikkacha olib kelishi mumkin. Endi bundan tashqari juda ham katta muammo bu juda ham yosh bolalar, pubertat paytidagi bolalar, ya'ni 12 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalar shu sport zallariga borib, trenerlarning gapiga quloq solib, mana shunaqa kuchli anaboliklar, dori vositalar o'zida ishlatishni boshlashyapti. Oila qurgandan keyin, farzand bo'lish cho'zilib qolgandan keyin kelib, mana o'z paytida men mana shunaqa anaboliklar ishlatganman. Ushani asorati bo'lsa kerak deb o'ylashadi, o'zligisi bilishadi bu zararligini. Lekin bilishmaydiki, ularda nafaqat testosteron miqdori kamayib ketadi. Ularda prolaktin, estradiol va buqoq gormonlari o'zgarib ketgan bo'ladi. Qamasiga e'tibor qilish kerak bo'ladi. Agar katta erkak kishi 25-30 yashar, ularni ishlatsa, uni to'g'irlab qo'yish katta muammo emas davolash. Lekin yosh bolalarda, hali o'sayotgan organizmda bu katta o'zgarishlarga olib keladi. Shuningdek, kamroq o'tirish va ko'proq harakatlanish tavsiya qilinadi. Kasbi o'tirib ishlashni taqozo etadigan insonlar har soatda kamida 5 daqiqa tanaffus qilishlari va bu vaqtda turli yengil mashqlarni bajarib, yelka, bel va oyoqlar chigalini yozishi zarur. Vazni oshib ketgan erkaklar nima qilib shu tez vesni tashlasam bo'ladi? Sport zalga borishga vaqtim yo'q. Ishdaman, yo'q, ruldaman. Ko'p harakat qilmayman. Qanaqa qilib shu vesni kamaytirsam bo'ladi? Vaznimni qanaqa qilib kamaytirsam bo'ladi degan savol berishadi. Bir narsani tushunish albatta shart. Vazn kamaytirish uchun kaloriyalar iste'mol qilinayotgan kaloriyalar, ishlatilayotgan kaloriyadan kam bo'lishi kerak va bo'ldi. Shuni o'zi yetadi. Albatta, organizm ozishni boshlaydi. Sog'lom turmush tarzi qoidalari bir-birini qo'llab-quvvatlaydi. Biri ikkinchisi sodir bo'lishi amri mahol. Ularni ertaga qoldirmasdan hoziroq amalga oshirishni boshlash bilan sog'lom va baxtli hayot sari ilk qadamlarimizni tashlagan bo'lamiz. Oddiy buqo kasalligi ko'pchilik bunga e'tibor ko'rsatmaydi, ahamiyat bermaydi. Buqo gormonlari butun bu organizmdagi almashuv protsesslarida qatnashadi. Ularni tezligiga javob beradi. O'shaning uchun buqo gormonlari kamayib qolganda xola-xolami erkaklarning organizmida yog' yig'ilishi boshlab, semizlikka olib keladi. Bu semizlik testosteron yetishmovchiligiga olib keladi. Testosteron yetishmovchilik insulin rezistentnostga olib keladi. Insulin rezistentnost deganda organizm qandli diabetdan oldingi bo'lgan holati. Ya'ni bu holat qandli diabetga sekin-sekin olib kelishi mumkin. Insulin rezistentnost bo'lgan odamlarda qandli diabet bo'lish ehtimoli juda ham baland. Qadirov Medical Service klinikasida erkaklar bepushtligi diagnostikasi Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti standartlariga asoslangan. Shuningdek, Qadirov Medical Service klinikasida erkaklar salomatligi muammolari, jinsiy ojizlik, prostata bezi kasalliklarini davolash xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan. Erkaklar bepushtligini davolashda esa innovatsion reproduktiv texnologiyalar qo'llaniladi. Qadirov Medical Service klinikasida zamonaviy EKG, mikroteza kabi muolajalar ham o'tkaziladi. Bundan tashqari klinikada urug'lik va tuxum hujayralarini hamda embrionlarni krikonservatsiya yordamida saqlash xizmatlari ham mavjud. س
Sağlığımız eng katta boyligimizdir. Shu sababli unga befarq bo'lmaylik. O'ylaymizki, bugungi ko'rsatuvimiz orqali berilgan ma'lumotlar sizga albatta asqotadi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.